Assalomu alaykum hurmatli Grand Texno obunachilari. Bugun sizlar bilan Samsung brendiga tegishli pulsos haqida gaplashamiz. Qisqacha xarakteristikasini aytib o'tadigan bo'lsak, 3600 vatli quvvatli motori mavjud bo'lib, siklon filtrlash tizimida ishlaydi. Tokka olash shnurning uzunligi 5 metr. Filtrlash tizimi yuqorida aytib o'tganimizdek, siklon filtrlash tizimida ishlaydigan bo'lib, havoni va changni ajratadi, changni alohida konteynerga joylaydi. Konteynerning hajmi esa 4 litr. Ya'ni buni siz tez-tez konteynerni almashtirib o'tirishingiz shart emas. Pulsosimizning yana bitta katta afzalliklaridan biri ruchkasida masofadan boshqarish funksiyasi mavjud. Ya'ni siz tutqichini ushlab turgan paytning o'zida pulsosni o'chirishingiz yoki yoqishingiz yoki boshqa funksiyalardan shu yerning o'zida turib foydalanishingiz mumkin. Mana bu yerda yozilgandek Большая turbo shotka, ya'ni katta turbo chotkasi mavjud. Katta g'ildiraklar, yupqa dizayn. Ya'ni buning afzalligi nimada bo'lishi mumkin? Siz katta g'ildiraklar yordamida pulsosimizni uyingizda bemalol harakatlantirishingiz mumkin. Ixchamgina dizayn yordamida tor joylarga ham bemalol sig'ib keta oladi. Batafsil ma'lumotlar video davomida aytib o'tamiz. Hozir esa sizlar bilan pulsosimizni birgalikda unboxing qilamiz. Pulsosimizni ochib ko'rib oldik. Endi hozir sizlar bilan birgalikda yig'ib uni ishlatib ko'ramiz. Tak do'stlar, ishlatilishini kelsak, masofadan boshqarish pulti, ruchkasini egallashgan yapamiz. İkincisi az bunun ham ishlatishini ko'ramiz. Bundan tashqari mana shunday ko'rinishda nasatkasi ham bor. Buni qayerda foydalanamiz deysizlar?
Shunday devorning burchaklaridan foydalansam ham bo'ladi. Kontaktimizning uchunda cho'tkisam bor. Qarasamda shunday ko'rinishdan foydalansam ham bo'ladi. Yana ana shunday ko'rinishdagi nasatkamiz ham bor. Yana ichida ana shunday ko'rinishdagi nasatkamiz ham bor. Bundan siz tor joylarda, devorlarda, pardalarda tozalashda foydalansangiz bo'ladi. Filtrimiz siklon filtr bo'lib, havoni changni отдельный alohida kolonkaga joylaydi. Nima ochib ko'ramiz. Presosimizni umuman pashta ishlatmadik. Просто sinab ko'rdik. Chang tortishini o'zingiz bilan ko'rishingiz mumkin. Bundan da qiziqarli va foydali videolarni o'tkazib olmaslik uchun bizning YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Grand Techno, tanlov sizdan, sifat bizdan.